Assalomu alaykum. Ushbu dasturimiz orqali go'zal va betakror aktrisa Anjelina Joli haqida ma'lumot beramiz. Anjelina Joli 1975-yilning 4-iyunida Los-Anjelesda dunyoga kelgan. Aktrisalik faoliyatini 1993-yildan boshlagan. Otasi mashhur Oscar mukofotiga sazovor bo'lgan aktyor Jon Voight bo'lgan. Julie Le Strasbourg teatr maktabini tugatgandan so'ng London, New York va Los Angelesda professional modellik bilan shug'ullangan. 2004-yilda mashhur aktyor Brad Pitt bilan tanishdi. Anjelina 2014-yilda Brad Pitt bilan turmush qurdi. Undan oldin esa 2 marta turmush qurib ajrashgan. 1996-1999-yillarda Johnny Lee Miller bilan, 2000-2003-yillarda Billy Bob Taranto bilan oila qurib yashagan. Hozirda 5 nafar farzandi bor. Shipoh Noveldan tashqari yana 3 farzandni asrab olgan. Maddohni Kambojadan, Zahara Marleyni Efiopiyadan va Pahni Vietnamdan saqlab qolgan. Jonli intervyulardan birida 14 nafar farzandi bo'lishini orzu qilishini ta'kidlab o'tgan. Vujudida 12 ta tatuirovkasi bor. Girl Interviewed filmida eng yaxshi yordamchi aktrisa nominatsiyasida Oscar mukofotini oldi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Kelasi dasturimizda Brad Pitt haqida ma'lumot beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.